Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlarga Eldor Shomurodov necha pul evaziga Romaga o'tganligi haqida ma'lumot berib o'taman. Rim klubi Eldor Shomurodovni Genoa'dan 17,5 million euro evaziga xarid qilgan. U Roma bilan 2026 yil 30-iyunga qadar mo'ljallangan shartnoma imzolagan. O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi yangi klubi safida 14 raqamda harakat qiladi. O'zbekistondan Yevropa klublariga kelib o'ynash hammaga ham nasib etavermaydi albatta. Eldor Shomurodovga omad, yuksak parvozlar tilab qolamiz. Bizda hozircha shular edi do'stlar. Barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda dasturimizni yakunlaymiz. E'tibor uchun rahmat.